Ассаламу алейкум. 22 март 2026 жыл, туугандар, воскресенье, базар күнү. Баткенский область, город Кызылкия. Анда эмесе сиздерге толуктарга болгон маалыматтарды берип кетели. Биринчиден эле маалыматтар боюнча сиздерге айтып кетсек, ак толуктар канчадан болуп атат, ака? Булар 300 сом сатып атам. 300 сомдон болуп атат экен, туугандар. Бак, короздар 700дөн. Мына короздар, мына катта катта короздар 700 сомдон экен, өрдөктөр 500 сомдон экен, туугандар, мына. Азыр байланыш телефон номерлерин сиздерге алып берем. Канча сом? 1,5 миң. 1,5 миң, молодец. Ал сиздерге байланыш телефон номерлерин алып берем, байланышасыздар. Телефон номерлерди айтып коесуз, ака? Телефон номери мынау, бройлерди айтып коеюн. Бройлер чөжөлөр 250 сомдон, 17 күндүк. 17 күндүктөр. Алар 22 күндүк, 300 сомдон. 22 күндүктөр 300 Балалар сомдон. 100 сомдон. Ак тоолуктар. 100 сомдон ак тоолуктар. Эртең экинчи күнү, 24 март күнү Жалал Абад облусуна барабыз. Круговойго. Круговойго барышат экен, туугандар, экинчи күнү, кудай кааласа. Жалал Абадка барып өтөсүз. 120 сомдон мыналар сатат экен, Жалал Абадта тукум тууп атат экен. Жалал Абадтар келе бересиздер, ала бересиздер. Мына булар дагы болду. Мына ушундай тооктун количестволору бар. Ким сураган болсо, телефон номерлерди айтып кой экен. 773 07 07 01 22. 01 22. Анда эмесе биз баштадык, туугандар. Жерсиң канча? 2000 кам. 2000 сом кам бар экен жерсиз короздар. Баскыла. Анда эмесе тааныштырып кете берели, туугандар. Бул жагын сиздерге көргөзүп кете турган болсок. Көп 500. Канча сомдон, ака? Көп 500, рост 308-дер мына. Булар канчадан? Булар 100 сомдон. 100дөн кам бар. Булар аралашпы? Аралаш. Жайдарлар. Жайдары, Шахзада базар аралаш. Кара Шахзада эми аралашпы? Телефон номерлериңди айтып койгон экен. Сага чалып алып кетишет. Бар келеши. Айтып кой. Мына чөжөлөрдүн количестволору бар экен. Үйдө дагы көп болсо керек, а? Gider kançadan dedik böyle. Өрдөктөр. Kaçtan ketmiş? Өрдөктөр, өрдөктөр. Мынакей, туугандар. 0999, ага. 031 031 184. 184. Туугандар, ушул номерге байланыша бересиздер. Анда эмесе биз дальше көргөзө баштайлы. Жүрө бериңиздер. О, мына өрдөктөрдүн тяжеловестери бар экен, тяжеловестери. Канча сом бул тяжеловес? Тяжеловес эркеги 4000, баштагы. 4000, мына масыгы 2000 сом экен. Экөө эле барбы? Эки эле. Булар канчадан болду? Жок, 2000. Болду экен. Чөжөлөр көргөзөлүчү. Ассаламу алейкум. Чөжөлөр канчадан болду? Бул жайдарларбы? Таджон, корейский, адлер аралаш экен. 200 сомдон? 220 сомдон экен мына. Канча болду? Чөжөлөр канчадан экен? 1800. А, такыр чөжө канчадан? Чөжөлөр 220. 220 сомдон экен. Жакшы. Мына өлүмдөн чыгып калыптыр, туугандар, карагыла, бир аз жан кирип калыптыр. Канча? 0551 0553 68 93 33. Таджон, адлер, мынау корейский таджондор, анан мынау жерсилер керек болсо, чөжөлөр, байланышасыздар, уже өлүмдөн өтүп калыптыр, 220 сомдон түшүп берет экен. Адлер канчадан болду, катталар? 1200 сомдон болду экен. Жакшы. Булар каралар эмелер, жерсилерби? 1,5 миң сомдон экен. Канчадан болду? Булар эмне, адлер эмес экен, а? Башкача эмне деген булар? Толуктар 1,5 миң сомдон экен. Каттараак экенчи. Телефон номерин айтып койгун. Ака сатылды. А, сатылдыбы? Сатылып кеттиби 1,5 миңден? Сатылып кетти. Кимики экен? Сиздикиби? Канча сомдон? 1200. Телефон номерлери айтып койгун. Канчата эркек, канчата ургач? А, эки ташы бирөөдүк экен. Сатылыптыр, а, значит. Эки тасы экен. Короз. 1,5 миң экен адлер короз. Кам бар экен. Туугандар, мына ташкентский жерси деген чөжөлөр экен. Канча сомдон болду? Бул канча болду? 100 сомдон болду экен. А? Эл раса көп ама. Раса кызып атат тоокторчу. Жайдарылар экен. Канча сомдон болду мына тооктор? 1000 сомдон болду экен жайдарлар. Мына сүт канча, ака? Төртөө 5000 сом экен. Аделиндик го, бул канча сом бул? 10 миңге атабыз. 10 миң кило. 20 кило экен, туугандар. Бая Big 6 дегенби? Канча үйдө эм көппү? Үйдө макилери калды. 10 миң дейм. Телефондорду айтып коюң. Уруктук алып кетсин. Жок, макилер 10 миң экен, 20 кило экен. Шу жерде сатам дейт. Майли. Ассалому алейкум. Дакен канча болду? 2,5 миң. 2,5 миң сомдон экен дакендар. Хорозчу? Мынау 2,5. Мында 2,5. Дакен канча болду? 2,5 миң. Канча деп атасыз? Тукумда. Мына чөжө. 2,5 миң сомдон эле. Арзандап тур, а? Ооба. Болуш эле. Мына хорозчу? 4000ге алынды, сатылат. 4000ге алынды, сатылат экен. Билбесем. Дадыл экен бирок, а? Дакен тукум издегендер, мынаке дакен тукумдар бар экен, япондуку бар экен, туугандар. Мына шу таза дакендар багат мына шу киши. Номериңизди айтып коюң. 507 миң. 507 миң. 67 68 68. 67 68 68 экен, туугандар. Хороз бирок дадыл экен мына. Болду ака, дакендар. 2,5 миң экен. Карасы 5 экен. Канчага кетти? 5ке сурап. 5ке сурап атам, 5ке сурап атат экен мына кара. Кутулуп кеттик. Ишти битириң. 5ке базар баа болду. 7-8ге ham бермей. Базар, Сабалар 200 сомдон экен. Булар 200. 200 экен. Канчадан сиздики, ака? Сабаларыңыз? 300 бөлүш. 300 экен. Ассалому алейкум. Канчадан болду, ака? Саба 200. Базар 200 сомдон экен. 150, 200. 50 сомдон, 150 сомдон, 200 сомдон экен, туугандар. Мына көрүңүз. Аместер 100 экен. Лайктан басасыз, туугандар. Жөн отурбай лайктан басып, комментарийлер жазып, алга деп колдоо көргөзөбүз. Подписка болот, подписка каналга. 500 сомдон экен. Роз сайрат экен. Крышалар. Канчадан булар? Актар канчадан? 800 экен. Наргычы? Сатылбайт, башка. Сатылбайт экен. 800, 400 экен. Сенкилер канчадан? Мына 1,5 миң, мына 500. 1,5 миң экен, наргы 500, наргылар 500. Erkekler urg'ochi, bolalar karyer deydi. Mana men boshqacha, yo. Bola karyer. Qancha oldingiz? 1000 so'm. Bolalar erkaklar urg'ochi. Ko'rgular. Onlar qanchadan bo'ldi qo'yinlar? 1200'den. Çala baranlar. Fransuzский. Mallar bozor. Kaliforniya, toza Kaliforniya, Velikan. Bozor, ekoytek. Qanchadan olar? Ha? Qanchadan? 1,5'dan. 1,5'dan. Bular 600'den kam var. 600 so'mdan kam. Bir aylık. Bular menga emas, aka. Ha, senga emasmi? Bitta bulardan keyin. Qo'yonlar rosa chiqib turibdi. Qanchadan aka qo'yonlar? Bu 1,5. Ana 2000. Velikan. Velikan 2000 ekan. Kaliforniya 1,5. 1,5 ming so'm ekan Kaliforniya. Bularcha? Мына панда экен. 2000 сом, ары 1000 сом экен. Гоздар канчадан болду атылар? Канчадан болду? Юна 5 сомдон экен. Юна 5000ге. Базарда индик азайыптыр. Индиктер раса сатылып кетиптир, туугандар. Азыр мына жерде эң көп индик мына жерде бар. Канчадан болду индиктер? 3700. 3700дөн сатылып кетиптир уже. Бардыгы. Тегиз. Көжөлөрүбүз канчадан болду, эже? Көжөлөр 300дөн. Тажондор, ана тажон окшойт, а? 300 сомдон. Канча күндүктөр булар? Бир ай болойт деп калды. Бир ай болоюн деп калыптыр. Бергилер кандай, эмнелер алар? Эски тожо менен жер. Жерс экен. Кара шахзадабы? 400 сомдон экен. Кара таза кара шахзадабы? Тазадан. Кара шах Корозу анан да турат. Кана? Анабы? Жерсиге окшойт го бул. Мына, туугандар, кара шахзада издеп аткандар, биздин региондо аз да кара шахзада. Издеп аткандар, мына караңыздар. Мына кара шахзада дейт эгеси. Бар экен, 400 сомдон экен. 1,5 ай окшойт, а? Кара шахзада таза болгон болсо 180 болот да. Бою 80дан жейт да мындай. 90 болот. 80дан жейт. Телефондорун айтып коюң, эже. 37 менен. Булар канчада? Канчада? 0777 68 49 49. 68 49 49 байланыш бар.